429, 499 ta qanaqasiga bo'ldi? Barchaliga salom bo'ldi, sizlar bilan Frizi Pavgin bo'ldi. Bugungi rolikimiz sizlar bilan Bulldropda necha UC chiqarishi sizlar bilan ko'ramiz bo'ldi. Bu videoga 60 UC qo'yilgan bo'ldi. Qanaqa qilib yutaman desanglar, mana shu videoga like bosib, menga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga IDlarni qoldirasizlar. Men keyingi videoda aniqlayman. U bot, oldindan eslatib o'tay bo'ldi. Faqat obuna bo'lib, like bosganlar aniqlaydi. Xo'sh, bo'ldi. Bilasizlar, bo'ldi. Bulldropda hozir necha UC chiqarishi sizlar bilan birga ko'ramiz yokida слив bo'lamiz bolalar. Xo'sh bolalar, bu mani o'zimni Telegram kanalim bolalar. Mana shunga o'tib olinglar, kuniga promokodlar o'ynaymiz. Ссылка si profilda bo'ladi yokida kommentariyada bo'ladi. Bolalar, Ilon Mask qimmat kestadan o'ynaymiz. Keyin sizlar agar mana shu videomni 250 ta like qilsanglar, sizlarga mana bunaqa кейс, ya'ni la'natlangan dublon 99 talik 15 ming narxi turadi, lekin sizlar tekinga ocha olasizlar. Keyingi videoga qo'yaman agar sizlar 250 ta like qilsanglar, o'sha promokodni terib. Ya'ni o'sha promokodni terib, bolalar, xullas buldirib keta oldik. O'sha promokodni tersanglar 15 minglik narsani tekinga ocha olasizlar. Endi qanaqa qilib balans to'ldiraman desanglar, menyuni bosasizlar bolalar, tezroq tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Hisobni to'ldirish bor, pastroqga tushsanglar. Так, bo'lib, bu yoqda Uzcard, Visa, Uzcard, Humola bor. Click, Paynet, Steam, kriptovalyutadan ham to'lashinglar mumkin. Dogus, Hamster, любой dan to'lashinglar mumkin. Xo'sh, men misol uchun bolalar, sizlar 40 ming tashlaysizlar bolalar, 40 ming tashlamoqchi bo'lsanglar, sizlarga 220 Bulcoin beradi, lekin sizlar Frez 1 deb yozsanglar, sizlarga 20% balansinglarga qo'shib beradi, 20% omad qo'shib beradi. Bolalar, bitta dona bu emas, Frez 2, Frez 3, Frez 4 deb yozsanglar ham bo'ladi bemalol. O'sha ham 20% balans, 20% omad qo'shib beradi. Bu yoqda bittadan O'zbekiston emas, boshqa davlatlar ham bor. Xo'sh, bola, bu yoqda o'yinlar bor. Mana shu menyu bosib qilsanglar yoki mana bu yerda ham bossanglar, mana shu yerdan ham chiqadi. Xo'sh, bu yoqda kuchaytirish shartnomalar, Kraj, Narvon, Minora, Sapyor, Galdrak. Mana shu yerdan Bulcoinlarni ko'tarishinglar mumkin. Hozir man sizlarga ko'rsatib beraman. Oppa, biz foydadamiz. Уже ko'rishinglar mumkin bolalar. Endi sekin open case'ga qaytishga qaytamiz xullas bolalar. Videoga like bosib obuna qo'yinglar. Keyin keyingi videoda qanaqa кейс ochishimni kommentariyaga yozib qoldiringlar bolalar. Keyin man bolalar eng ko'p like yig'gan kommentariyaga ham mana bunaqa karali degan 49 talik beraman. O'shaning uchun eng ko'p like to'planglar keyingi videogacha. Bu yoqda Bullpass bor. Men tezroq tushuntirib o'taman bolalar. Xo'sh, bu yoqda qimmatbaho tekinga olsanglar bo'ladi bepulga bolalar. Задания larni bajarishinglar kerak. Кейс ochsanglar ham qimmatga ola olasiz. Xullas, Bullpassinglar oshadi. Так, endi keyslarga o'tamiz. Bitta PUBG emas, bolalar, Free Fire ham qo'shildi, Kezki, PUBG, Stand of Genshin Impact, Roblox, ну, Free Fire qo'shilib mayli. Telegram, VKontakte buni ulab sizlar tekinga kuniga ocha olasizlar кейс. Yaxshi degani bu. Xo'sh, bolalar, biz Atlantida degan кейsni ochib ko'ramiz. Bitta obunachi metodilar risk qiling, yaxshi beradi, tishlar ham beradi. Videoni oxirigacha ham ko'rsanglar tushuntirib o'taman, qanaqa video chiqarishni ham o'rgataman. Voy, nima ochdim? Yo'q, yaxshi, yaxshi, плюс, плюс. Foydadamiz bolalar. Xo'sh, 5 talik go yana bolalar tishlar ham beradi. Bizga to'xtasa bo'lardi, super kardan o'tib ketdi. 3000 ta yaxshi. Men мифический hammasini hal qilib beryapti. Voy, endi yomon yedirdi. 3 talik go. Xo'sh, 3 talikda endi nima tushar ekan? Voy, 927. Пропуск bilan go. 1000. Yana пропустить bilan. Yaxshi. Yaxshi narsa tushdi. Uy 645, yaxshi. Voy, nima tushdi? Voy bolla! 429, 499 ta qanaqasiga bolla bittalikda? Voy, qanaqasiga? Voy, rekord urvordi-yu bolla. Voy. Конечно, bola, Frez 1, Frez 2, Frez 3, Frez 4. Bu promokod sizlarga 20% omad, 20% balansinglarga qo'shib beradi. O'shaning uchun mani promokodimni teringlar, mana shunaqa mani promokodimni tersanglar, voy, lekin вообще boru. Voy bola, уже ko'rishinglar mumkin. Voy, 150 mingdan уже bizni voy necha yuz? 10 000 UC olib ketamiz, bola. Так, endi yo'q, BVM5 ta emas, Patriklar degan keysdan ochamiz, bolalar. Xo'sh, 10 talik, go, bola, nima tushar ekan, sizlar bilan birga ko'ramiz. Go, ketdi. Так. Mayli, bolalar. Ikkitalik пропуск bilan, bittalik пропуск bilan. Yaxshi, bo'ladi. Bizda hali tishlar ham bor. Bola, albatta Frez 1, Frez 2, Frez 3, Frez 4 esinglardan chiqmasa, shunaqa to'ldirayotganinglarda balansga. Xo'sh, bu yoqda Poseidon bor, bilsanglar kerak. Endi mana shundan 5 talik ochmoqchiman, nima tushsa tushdi. Voy, yaxshi. Voy, 2 barobar beryapti-yu, bizga tishlar ham beryapti, bolalar. Bitta пропуск bilan. Yaxshi, yo'q, mayli. Go, yana 5 talik. Xo'sh, nima tushar ekan endi bizga? To'xtasa bo'lardi, так. Так, nechta bu? Ну, mayli, пропуск bilan go. Yaxshi, ну mayli, yaxshi. Ikkitalik пропуск. Ну, boshqa keysga o'tamiz. Bola bizga tishlar ham beryapti. Так. Pochta degan keys ochaymi? Telegramga o'tib olinglar, bolalar. Bolalar, 2K bo'lishimizga ozgina qoldi. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar, menga katta motivatsiya bo'ladi. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Так. Mana shu yerdan 10 talik ochmoqchiman, bolalar. Kommentariyaga yozib qoldiringlar, keyingi videoda ochaman. O'sha keysni harakat qilaman ochishga. Так. U yaxshi. Voy. Voy, 6000 bervordi. Yaxshi. Yaxshi beryapti, bola, bizga. Так, endi bu yerdan suramiz, bola. Xo'sh. Так, bitta obunachim aytuvdilar, Megalodonni 5 talik oching dedilar. Sizlar bilan 5 talik ochib, nima tushishini sizlar bilan birga ko'ramiz. Go, ketdi, bola, nima tushar ekan? Yaxshi, birinchisiga yaxshi. Voy, yedirdi. Go, yana 5 talik. Ну, to'g'ri, uyi qanaqasiga yaxshi lekin. Yaxshi. Yaxshi, biz foydadamiz. Так, go, ketdi. Voy, menimcha yedirdi. Ikkitalik пропуск bilan. Так, endi uchtalik пропуск bilan. Voy, yaxshi. Endi bittalik ochib ko'ramiz, bolalar, nima tushishini sizlar bilan birga ko'ramiz. Telegramga o'tib olinglar, bolalar. Qiziqarli joylar o'sha yerda ham bo'ladi. Так, bu nechi? 145. Mayli, пропуск bilan 639. Go, yana bitta пропуск bilan. Voy, namcha yediradi bu. 268. Yaxshi. Qaranglar, bolalar, endi menyu bosasizlar, bu yoqda Poseidon almashtiruvchilar bor. Mana shuni bosasizlar, bolalar, qaranglar, hozir bizda nechta bor ekan, hozir обновление bo'lsin. Загрузка, voy. To'xtanglar. Ну, обновление qilordik, bolalar. Xo'sh, endi menyuni bosamiz. Menyuni bosamiz. Bilmadim, xullas. Xo'sh, Karalidan 10 talik ochib ko'ramiz, bolalar. Nima tushishini sizlar bilan birga ko'ramiz hozir. Go, 10 talik ketdi, bolalar. Так, voy, mana bu yerdan. Yaxshi. Sizlar bilan Freezy PUBG bo'ldi, bolalar. Kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar va 60 UC qo'yilgan kommentariyaga ID yozib qoldiringlar va eng ko'p like yig'ganga mana shu keysni berib yuboraman, bolalar. Tekinga ocha olasizlar, o'shani promokodini beraman. Ha, ko'rdinglarmi? Уже sizlar ochsanglar, уже 60 UC ola olasizlar. O'shaning uchun kommentariyaga eng ko'p like yig'inglar. Hammaga xayr, bolalar, sizlar bilan Freddy Pavgon bo'ldi.